Va mana biz bugun Misem bilan video olmoqdamiz. Va Misem bugun so'zlamaydi-da. Ketmay tur Misem. Men ham boray. Misem bugun so'zlamaydi-da Misem. Lekin men so'zlayman. Hozir men bu yerni sindirib, bir maxluqlarni chiqaray. Ya, maxluqlarning yoniga tushib ketdim. Qutqar Misem. Qutqar Misem. Misem, nimaga bunday qilding sen? Nimaga qilding buni? Men buni tushunmadim. Nimaga qilding? Men senga begona emasman. Sen buni qilding. Ayni shu ishni qilding sen. Ay, hazil edi va menda nimalar bor? Bu ham kerak bo'ladi, chunki biza TNT yasaymiz. Porox kerak bo'ladi. Men bu chelakni ham Misem, qayerdasan? Men uxlatdim nima bo'lsa. Sen meni yaramas, meni tushirib yubording shu yerga. Misem, ya qishloqqa ketib qolibdi-yu Misem. Nima? Hech nima yo'q. Men seni o'ldiraman. Va, gul topdim. Sen birinchi daraxt chopib ol, men chopyapman. Men ham chopyapman. Latta, gapirma. O'zing lattasan. Judayam qornim och. Misam, tezroq kel. Misam, tezroq kel. To'ti. O'zing to'ti. Jonga tegdi, ukam. Jonga tegdi, ukam. Uka, gapimni qaytarmay o'tirsangchi. Ey, uka, gapimni qaytarmay o'tirsangchi. Va, men Misemni oldiga borishim kerak. Misem, qayerdasan? Kutib ol. Daraxt chopmading. Misem, qanisan, man sanga Misem, men seni topyapman. Ya, jitellar ko'p bu yerda faqat. Bu senga nima bor bu yerda? Qayerda yuribsan Misem? Seni o'ldiraman hozir. Yo'q, kichkina gulcha bu yerda qolib ketgan uyning tagida. Nima bo'ldi? O'lib qoldingmi? Yo, sakrab yubordingmi? Hozir video to'xtatib. Nima qilsizlar? Em, qayerdasan? Em. Em, men versa yasadim. Qancha? Ha, keldingmi? Da, men non yasamoqchiman hozir bu yerda. Senga ham beraymi? Olasanmi non? Qancha non bo'ldi? 2ta. Ha, men non yasadim. Nima yasadim? 2ta non atigi. Nimaga ikkitagina qolib, nimaga menga 2ta non berdi? Qo'ychani tashlab ketdi. Qo'y ol. Yo, bunisi kerak emas. Qora bu, qora. Bu oqini olaman men. Qorasini olmay, ya, ikkisini ham oldim. Musur tashlab berdi menga, musur. Va mana bu yerda nimalar bor ekan? Mana pishib yetilgan bug'doylar. Nima qilyapsan? Xushsa ichadi. Sakrama, sakrama. Yodingdami? Esingdami? Nima? Boya kambag'al olganimiz. Ha, ketdi unda. Mana bu yerni kim quritdi? Ketdi. Mana bu verstayda hozir senga non yasab beraman. 3 ta nonim bor. Kirka tashlaymi temirli? Temirli. Qani? M. Temirli kirka kerakmi? M. Mana senga. Yana mana senga. Yana bittasi bor edi. Ya, yana mana senga. O'sha. Yoz bir narsa yoz bir. Men bilan ol, men bilan. Senga sovg'a bular. Men bu kattasini olsang mazza. Em, yur. Temirli kirka kerakmi? He? He? Mayli, hozir tashlab beraman. Urmay tur, tashlab bermoqchiman senga. Temirlisidan. O'sha, ol. Ol buni. Borib tosh chopib kel. Men sigir o'ldirib turaman. Yaramas sigir. Ovqat kerakmi? To'rqildataverma, jonga tegding. Ma, samonni o'shada non yasab. Ma, buni o'shada non yasab ol o'zingga. Ya bittasi mana bu yerda bor. Ol-da o'zingga bitta non yasab olib ye. Kech tushmoqda, qo'y qidir. Qani qayerda qo'y, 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 qo'y. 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 Qo'y yo'q bu yerda. Qo'y, qo'yim. Qo'ycha. Va bitta qo'y. Kelib oldik uyga. O'tiribmisan mazza qilib. Da, men bu first time'ni yo'qotib qo'yganimiz yetmaysimi? Bitta yotoq yasadim men. Borib o'zing uchun qo'y topib kel. Men topib kelmayman. Bor. Da, nima qilarkin? Bu suruv ancha. Nimaga keldi? Uxlama, yaramas. Fakel olib ketma. Fakel olib ketdingmi? Yaramas. Ko'chada mingta fakel. Sen esa ming. Nima? Creeper? Creeper keldi. Nima qilding? Tezroq bularni to'pla. Yotoqni olamiz. Fakellarni ko'proq ol. Uy quramiz hali o'zimizga. Bu jitellar hayron qoladi katta uyimizda. Mana bularni ham chopib olishim kerak. Temirim bor-u, hali hech nima yasamaganman. Ko'chadagi verstayni oldingmi? He? Yo'qmi? Kallangga seni. Zombi! Zombi! Urib yotibdi. Urib turibdi. Urib, urishyapti. Urishyapti. Qutqar, tong otsin tezroq. Men bu zombiga aytdim. Sen uyda o'tiribmisan? Nima? Men bu yerda ter to'kib uyimiz uchun jihoz qidirib yuribman. Hali yangi uy quramiz deyapman-u. Sen yaramas esa uxlab o'tiribsan. Tezroq kel, jihozlarni olishga yordamlash. Qayoqqa? Men bularni ham olish kerak. Sen toshga ol undan ko'ra uyimiz uchun. Kechqurun ham uxlamay ishlaymiz-a. Ancha vaqtdan beri ishlayapmiz u mana bu narsalarni tezroq to'plash kerak. Mana bu blok ortiqchalik qilmaydi. Men buni ham olib olaylik. Da oldim. Men buni ham olishim kerak edi. Men buni bilmay qo'yib yubordim. Zombini o'ldiraman deb. Qani tosh kovladingmi? Qattiqsan em. Ya, nima bu? Hazillashyapsizlarmi? Seni tepangda turibman. Tepangda. Tepangdaman. Qayerga? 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 Sen nahva yazan ben gibi. Hozir do'stlar, keyin